ekan. Yaxshi qiz, qayoqqa ekan? Singlim, yuzingizni bemalol ochib ketavering. Voy, men begona erkaklarni oldi yuzimni ochmayman. Begonasi bormi singlim? Ochib o'tiravering. Sen shunchalik yosonmi? Sen. Ya bo'ldi, men sizni tanidim. O'tgan safar ham tashab qo'yuvdim-ku. Begonani oldingiz. Uyalamamisha. Mo'ylingiz bormi? Mana bitta shop mo'ylasiz-ku. O'sha uchun bekitib olgan. Açıp götürüyorum, kurgen bana. Siz aytayotgan odam bana opam bo'ladi. Bizi shunchaki bir-birimizdagi juda ham o'xshaymiz xolos. Birovni dilini ortishga uyalmaysizmi? Mana, menim o'ylovim yo'q. Voy, seni ming bor uzr. Men o'xshatib yuboribman, xato qildim. Ko'nglingizga tegmasin, iltimos. Bo'ldi, boshqa gapirmayman. Bemalol yuzingizni ochib, bemalol ketavering, uzr. Mayli. Qo'ymadingiz, qo'ymadingiz deb.